<applause> العلم يحفظ في الهيجاء حامله والله يرفعه وحيا وقرانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد الله سبحانه وتعالى دام سورة بس هداية Uh, babi tadbir tadbir bobi <coughs> uh, muallif rahimaulloh aytadilarki agar mavlo quliga aytsaki mittu faantahur agar men o'lsam ozodsan dedi o anta hurrun sen ozodsan mendan keyin dedi av anta mudabbar desa ov qad dabbartuka desa seni mudabbar qildim desa faqat sora mudabbaran o'shanda mudabbar bo'lib qoladi chunki bu lafslar tadbirda juda ochiq gap bu chunki bu itqni duburda ya'ni kelajakda o'zini hayotidan keyin ozod bo'lishni isbot qilish degani bukeyin u mudabbar bo'lgan qulni sotish joiz emas hiyba qilish joiz emas va milkidan chiqarib yuborish joiz emas illa ilal emasi faqatgina illa hurriyatga chiqadi illa huriyatga degani mudabbar bo'lgan qulni sen ozodsan deb yuborsa bo'ladi birdan hurryatga chiqarib yuborsa bo'ladi chunki avla bo'ladi kamafil xuddi kitobatdagidek vaqol shafiiy rahimaulloh yajuz shofiy aytgan ekanki bu bo'ladi buni sotsa bo'ladi tali i shat chunki mudabbar tadbir degani bu etiqni shartga bog'lab qo'yish bu bilan ya'ni shartga bog'lab qo'yish bilan sotish hiba qilish mumtanya bo'lib qolmaydi joiz emas bo'lib qolmaydi xuddiki boshqa taliqotlardagi kabi boshqa taliqotlarda ham taliq qilgandan keyin masalan quliga aytsaki agar sen hovlidan chiqsa hovliga kirsang ozodsan desa keyin hovliga kirishdan oldin sotib yuborsa uni bo'laveradi taliq hech qanday uni nima qilishini man qilmaydi bu xuddi taliqda gap bu holat hozir taliqdagi gapfil mudabbaril muqayyad va xuddiki muqayyat mudabbardad hozir bu mutlaq nimada muqayyad mudabbar qanaqa agar masalan shu qishdan salomat chiqsak sen il, e, ulsam, mudabbar bo'lasan dedi masalan yoki bo'lmasa sen aytdiki sen ikki yil ichida masalan ikki yil ichida men o'lsam sen mudabbarsan ikki yil ichida o'lsam mudabbarsan dedi o'lmadi bu odam ikki yilda o'lmadi yani yana yashab ketdi o'shanday bo'lgandan keyin bu muqayyat mudabbar bo'lib qoladida muqayyat mudabbardagiday bo'ladi deyapti shofi aytyapti muqayyat bo'lgandan keyin hech narsani o'zgartirmaydiku u sotsa bo'laveradi chunki tadbir va yana bu liannat tadbir degani yana bitta sababi ya'ni sotsa bo'ladi deganini sababi chunki tadbir vasiyat kabi narsa bu vasiyat vasiya g'oyru vasiyat bundan man qilmaydi ya'ni min digani, min degani al bayi va va sadaqati hibati ee, min, kin, bir odam vasiyat qildi meni molimda o'lganimdan keyin bir xayriya ishlariga sarflanglar palonchalarga paloncha beringlar dedida de, keyin o'zi molini hammasini hayba qilib yubordi masalan sa yoki hammasini sadaqa qilib yubordi buni man qilmaydi vasiyati u narsani man qilmaydi bu tadbir <laughs> ham vasiyat bu man qilmaydi valana va sallallohu alayhi vasallam bizni dalilimiz bizniki nima sotib bo'lmaydi deyapmizda endi mudabbar sotib bo'lmaydi hiba qilib bo'lmaydi sadaqa qilib bo'lmaydi rasulullohni aytgan gaplari mudabbar sotilmaydi hiba qilinmaydi va merosga tashlab ketilinmaydi ya'ni merosxo'rlar mudabbarga egalik qilib ololmaydi u sulusdan ozod bo'lib ketadi agar mayitni tarikasini sulusini ichiga kirsa kul hammasi ozod bo'lib ketadi agar sulusiga yetmasa sulusiga yetmasa o'sha uchdan biridan ozod bo'ladida masalan bir odam o'lgan bitta mudabbar qilib qolgan hech nimasi yo'q o'sha demak uchdan biridan bo'layotgan bo'lsa demak shuni uchdan biri o'zi vasiyat bilan bo'ladi qolgan uchdan ikkisini vorislarga ishlab kelib işte berish kerak bo'ladi o'sha <laughs> umuman qolmaganini aytyapmanda hozir <laughs> unda kullul qiymatiga nima qiladida hech nima qolmadi deganda baribir sayla kullul qiymatiga bo'ladi allohu alam unday paytda kulli qiymatiga ishlab beradi hamma chunki o'zi qarzlar <laughs> nimadan oldin bo'ladida vasiyatdan oldin bajariladiku vasiyatdan oldin qarz qarzga berish kerak bu qolgan narsani qarzga mudabbar <laughs> qul turibdi mudabbar <laughs> qulni agar <laughs> qarzga berib yuborsak kulli qiymati ketadi shuning uchun u ishlab kulli qiymatini ishlab kelib beradi hech qolmagan bo'ladi sulusdan bo'ladi degani shu سلوش نرسى قوما جنب بسا كل قيمة بولاد ولأنه سبب الحرية چونك هو سبب بو يعني تدبير قلش مدبر قلش بو حرية سبب ولأن الحرية تثبت بعد الموت چونك حرية أولينا كي صابت بولاد ولا سبب غيره ونا بشق سبب يوق ثم جعله سببا في الحال أولى لوجوده في الحال وعدمه بعد الموت كي أنو تدبير ده شو حالت سبب سبب قلشمز أولى بولاده shu holatda vujudga kelib turgani uchun va o'lgandan keyin u bo'lmagani uchun o'lgandan keyin mayit uni qila oldi deyolmaymiz mayit o'zi o'lib ketgan bo'ladi o'lgan odam hech narsa qilolmaydichunki o'lgandan keyingi narsa tasarrufni ahliyatini botil bo'lish holati ya'ni o'lgandan keyin tasarruflar hamma narsa tugab hech odam tasarruf qil olmaydigan holatda bo'lib qoladi nimani sababiyatni ahliyatni botil bo'lish zamoniga kechiktirib o'tirish mumkin bo'lmaydi ahliyatni botil bo'lish zamoni qachon o'lgandan keyin o'lgandan keyin bu odam ahliyati yo'q bo'lgan vaqt bo'lib qoladi o'sha vaqtga kechiktirgandan ko'ra hozir mana odam bir ahil bo'lib turgan holatiga izofa qilib o'sha holatiga desak yaxshiroq bo'ladi deyapti avammo boshqa taliqotlar bunday emas shofiyga javob beryapmiz biz xuddi boshqa taliqotlarga o'xshab boshqa taliqotlarda sotib yuborsa bo'laverdiku masalan e, quliga aytdiki falonday bo'lsa masalan meni masalan o'g'lim safardan kelsa ozodsan dedi o'g'li safardan kelishdan oldin sotib yubordi buni safardan kelishdan oldin sotib yubordi demak o'sha mumkin bu narsa e, boshqa ta'liqotlar bunga kirmaydi bunaqa emas chunkishar chunki sababiyatda man qiluvchi narsa shartdan oldin o'zi turibdi yamin chunki bu yamin bu qaytib bo'lmaydigan ish bu val yaminu mani manu maqsud yamin o'zi man qiluvchi ya'ni yamin yo man qiluvchi yo imma imma mani dafi yobo'ldiku nima uchun qasam ichadi o'sha bir narsani qilmasin deb qasam ichadida ya'ni mani degani shu bir narsa qili bir narsani man qiladida qasam ichgandan keyin o'sha narsa iloji boricha o'shani qilinmaslikka harakat qiladi هو المقصود man qilishlik u maqsad o'zi shu va bu narsa taloq va itoqni tushishiga zid bo'ladi vs demak sababiyatni shartni to vujudga kelish zamonigacha kechiktirib turish mumkin bo'ldi unda o'sha ahliyatni bo'lganligi uchun boshqa taliqotlarda ahliyatni turgani uchun chunki o'lib ketgani yo'qda u o'lib ketgan yo'q o'sha uchun o'sha tato o'sha shart topilish vaqtigacha kutib turish mumkin ammo bunda bo'lsa ahliyat yo'qolgan vaqti bo'ladi u o'sha o'lgandan keyingi holat bo'ladi o'lgandan keyingi holatda uni ahliyati yo'qolgan zamon bo'ladi ahliyati yo'qolgan zamonga olib borib taqalgandan ko'ra hozirgi shu holatga uni mizofa qilgan a qoladi ammo boshqa taliqotlarda boshqa tahliqotlarda ahliyati yo'qolgan zamon bo'lmaydi balki ahliyati aydahu deyapti o'sha paytda ya'ni aydahu degani endi zamani shart sharti topilgan zamonida o'sha ahliyat turgan bo'ladi fatqo shuning uchun ham farq qildi farq qilganligi boshqa sa taliqotlar bilan taliqotlar boshqa hozirgi aytgan gapimiz boshqa ya'ni sen men o'lganimdan keyin ozodsan degan gapi agar o'lsam ozodsan degan taliqqa o'xshatish bo'lyapti lekin farqi bor buni farqi bor men o'lganimdan keyin ozodsan degani hozirgi holatiga uni nima qilib qo'yganimiz yaxshi sabab bu bog'landimi hozir bu demak sotib bo'lmaydi shofiy aytyaptiki yo'q bu boshqa ta taliqotlarda oldindan qilaversa bo'larmidi hozir sotib yuborsa bo'ladi deyaptida biz uni farqini farqlab beryapmiz yo boshqa taliqotlarda uni ta iloji bor chunki haligi shart topilgan paytda u ahil bo'lib turadi şey o'sha holatiga izofa qilsa to'g'ri a lekin bunda bo'lsa u ahliyati yo'qolgan zamon bo'ladi shuning uchun hozirgi holat sabab bo'ladi o'zi aslida attaliq sababun inda anda vujudihi dedik biz anda vujudihi o'zhi vujudihi degan gapida endi hozir bu yerda uni to'g'irlashimiz kerak endi hozir filhal bo'lyapti endi filhal bo'lganini sababi filhal hozir sabab bo'lib bog'landi biz aytamiz sabab filhal bog'landi lekin u ko'rinmay turadi to anda vujudihigacha lekin ayinda vujudi paytida bu ahl bo'lmay qoladi o'sha o'sha bilan farqlab olyapmiz buni boshqa taliqotlar bilan buni tadbirni mudabbar qilishni farqini farqlab olyapmiz valiannahu annahu vasiya va yana bitta sababi liannahu degani bu mudabbar bilan boshqa taliqotlar o'rtasidagi farqni uchinchi yana bitta farqi valiannahu vasiya bu vasiyat bu va vasiyatuaatun f vasiyat u shu holda o'rniga o'tish bo'ladi xuddi verosatga o'xshagan ya'ni vasiyatda xuddi shu holatda uni o'rniga o'tib olgan bo'ladi verosatga o'xshab va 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 sabab la fil bayi ma zalik va yana sababni botil qilib yuborish yo'qqa chiqarib yuborish joiz bo'lmaydi bu yaxshi emas bu to'g'ri emas bu sotishda va shunga o'xshagan hiba sadaqalarda zalik ya'ni bu ibtol qilish bor ya'ni ibtol qilib yuborish bo'lyapti bu yerda shuning uchun ham zalika degani zalika ya'ni yujadu zalika bu isqotul nima isqotu sabab bor bu zalika degani isqotu sabab bor bunda qola an yuajirahu xo mavlo uni ishlatishi mumkin mudabbar qulni ijaraga berishi mumkin agar joriya bo'lsa uni vatiy qilishi mumkin an uni erga berishi mumkin chunki milk unda uni husayid uchun mulk sobit turibdi mana shu milk bilan boshqa mana shu ha taarrot mana shu tasarruftlarni viloyati istifoda qiliadi kelib chiqadi yani modomiki molikmi u modomiki molik bo'lgandan keyin undan foydalansa bo'ladi hizmatdan ijaradan vatiydan yoki erga berib yuborsa bo'laveradi ammo sotolmaydi faqatgina sotolmay sotolmasligini sababi hozir aytdik agar mavlo o'ladigan bo'lsa mudabbar mavloni molini uchdan biridan ya'ni bu vasiyat deb boshladikku bu ishni demak uchdan biridan ozod bo'ladi limavayna hozir hadisda doriqutni chiqargan hadisdagi aytgan narsamiz vuunulus dedilarmi rasululloh us o'sha hadis uchun va tadbir chunki tadbir vasiyat bo'lyapti vasiyat bilamizki uchdan biridan o'tadi undan tepasiga o'tmaydi chunki u o'lim vaqtiga izofa qilingan tabarru ya'ni o'lgandan keyin shuni qildim degan bu vasiyat degani bu aynan hukmu sabitin fil hal hukm hozir sobit emas ya'ni hozir chiqmaydi bu shuning uchun ham minas sulus sulusdan o'tadi modomiki vasiyat bo'ldimi vasiyat bo'lgandan keyin uchdan biridan ketadi hatto yakun lahu malun yasa fi at hatto undan boshqa moli bo'lmasa uni uchdan ikkisida harakat qiladi chunki faqat shuni o'zi qolgan masalan o'ldi boshqa moli yo'q faqat mudabbar qulni o'zi bor uchtan ikkisini varasalarga ishlab kelib beradi qolgan biri o'zini haqqi u chunki vasiyat qilingan u agar mavloni ustida qarzi bo'lsa hamma qiymatda ishlab kelib beradi chunki hech nima yo'q birinchi chunki qarz beriladimi vasiyat bajariladimi qarz beriladiqarz vasiyatdan oldin qo'yilgani ammo itqni buzib bo'lmaydi buzish mumkin emas fayajibu raddu qiymatihi qulni qiymatini qaytarish vojib bo'ladi va mudabbarati vaaul mudabbar qul cho'rini bolasi ham mudabbar bo'ladi va nuqila ijmosi shunga naql qilingan ekan ya'ni mudabbar qilingandan keyin tadbir o'tib ketavera ekanda uni qonidagi bolasiga ham va in tadbira bi ala agarda tadbirni o'sha bir sifatdagi o'limiga bog'lab qo'ygan bo'lsa haligi muqayyat nima dedikku endi keldik o'sha muqayyat tadbirga misla yaqul masalan aytadiki imitu agar mana shu kasalimda o'lsam dedi yoki mana shu safarimda o'lsam dedi mana shu safarimda yoki samolyotga uchoqqa chiqyaptida masalan samolyotga shu samolyotda agar portlab ketib o'limni yetib qolsam quliga aytyapti sen ozodsan deyapti o'shandan keyin deyapti o'lmadi samolyot portlamadi masalan yo falon kasaldan o'lsam dedi falaysa bi mudabbarin bu mudabbar bo'lmaydi va uni sotsa bo'laveradi chunki sabab fil hal shu holatda bog'lanmadi nima uchun bog'lanmadi fi tilka sifa mana bu sifatda taraddud borligi uchun biilai mudabbari mutlaqda taraddud yo'q unda mutlaq mudabbarda o'lganimdan keyin dedi chunki bu uni itqi mutlaqul mavtga taliq bog'landi u mutlaqul mutlaqu albatta bo'ladi bair bir kun emas bir kun o'ladida o'lsam ozod san devudi baribir bir kun emas bir kun o'ladi agar mavla o'sha aytgan sifatida o'lsa mana shu shu safarimda o'lsa degudi o'ldi o'shanday aytgan sifatida o'lsa u ozod bo'ladi xuddiki mudabbar ozod bo'lgani kabi ya'ni sulusdan ozod mudabbarni hukmida bo'lib ozod bo'ladi buni ma'nosi sulusdan bo'ladi chunki tadbir uni hayotini juzlardan eng oxirgi juzda tadbir hukmi sobit bo'ldi o'sha juzda uni mana shu sifatni aniq ko'ringani uchun falihadabari sulus shuning uchun ham sulusdan e'tiborga olinadi vasiyat xuddiki mudabbari mutlaqqa o'xshaydi bunda va minal yana muqayyatni misoli masalan bunday deb aytishi in aw sinin agar 1 yilgacha o'lsam yoki 10 yilgacha o'lsam sen ozodsan deyapti biz aytgan narsa uchun ya'ni mana bu sifatda taraddud borligi uchun bu sifatlarda taraddud bor ya'ni bo'lishi ham mumkin bo'lmasi ham mumkin budeganni xilofi bilan buni misli va misliunga yashamaydi ya'ni yuz yil yashasam undan keyin sen yuz yildan keyin o'lsam sen ozodsan deyapti bu odam yuz yilga bormay odatda g'oliban yuz yilga bormay o'lib ketadi o'shanday bo'lgandan keyin Iı, bu gapi ya'ni yuz yilgacha degan gapi mudabbar bo'lib qoladida mahalata bo'layotgan narsa shuning uchun ham nikoh muvaqqatni aytgan paytda nikoh muvaqqat o'zi mazhabda ixtilof bor ba'zilar botil degan ba'zilar uni sharti botil o'zi sahiy degan sharti botil o'zi botil deganlar ham nikoh muvaqqatni botil deganlar ham agarda vaqti uni misligacha odam yashamaydigan darajada bo'lsa masalan seni men ikki yuz yilga nikohlab oldim dedi ikki yuz yilga nikohlab oldim ikki yuz yildan keyin nikoh yo'q o'rtamizda deb kelishdi xotin bilan o'shanday bo'lsa bu nikoh muhabbat bo'ladi chunki uni misliga odam yashab bormaydi ikki yuz yilga degani bu go'yoki tamam, bu muabbat meni xotinimsan degani o'zi asli nikohni sharti muabbat bo'lishi shart muvaqqat bo'lsa bo'lmaydi bu ham o'shanga o'xshagan narsa ekanda o'sha yuz yilgacha degani tamom o'lsam o'lsam sen ozodsan degani bu chunki yuz yilgacha g'olibda yashab bormaydi bu deganiki men qachondir o'laman o'sha o'lganimdan keyin sen ozodsan degani bo'lib qoladi ollohu alam ajmain alhamdulillahi robbil alamin